Yozyovon tumani, Qoratepa shaharchasi. Hurmatli obunachilar, bir dona lekin buqachani zo'ri bor. Xudo xohlasa, ma'lumotlar beramiz. Mehnatlarimiz arsa bittadan like bosib so'rab qolamiz. Pulini olmaydi. Shu videoni ko'proq insonlar ko'rishi uchun kerak, xolos. Va biz endi ko'rayotgan insonlar bo'lsa, ekran ostidagi подписаться yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor. O'shani bosib qo'ying. Shunda biz kirgizib borayotgan videolar sizlarga o'zi SMS tarzida borib turadi. Ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Bezod aka, hormang. Salomat bo'ling. Aka, chorvaga baraka bersin. Rahmat, uka. Buqachamizni sotamiz. Sotamiz, xudo xohlasa. Bundan oldin albatta bitta zo'r shunaqa buqacha chiqaruvdik. Ular sharxonlik obunachilarimiz olishgandi. Ha, bitta bir dona zo'rini boqishadi. Ishqibozchilikka boqiladi bu yerda Hoji bobomning buqalari. Hozir endi yana bu sal katta bo'lib kichiklaytiramiz a. Inshaalloh, xudo xohlasa. Kichraytirish hali o'rtachalik qiziqishga boqiladi, sekin-sekin kichraytiriladi. Voy, turishi ham, bo'ynidan qaranglar, jonivor. Bezod aka, yeb ichish sog'lik qanaqa buni? Ishlariga javob zo'r, xudo xohlasa. Zo'r a? Xudo xohlasa, zo'r. Voy, jonivor. Yedisi sog'lik zo'r. O'ynashini uni. Qani. Bu ashaqa bitta sekin olib boringchi yana. Ha, tortib tortib bitta orqa korobkani ham ko'rsating. Yuring. Yuring endi. Mana bel, bel, yelka. Hammasi zo'r ekan. Yona mana. Makilar qarang. Bu oyligi qanaqa endi buni? Rosa dekabr oyida 12 oylik bo'ladi. Dekabrda 12 oylik bo'ladi. To'ldirdi, xudo xohlasa. Aha. Ha, bu qanaqa? Greenfordmi yo Simmentalmi, nima bu? Bu toza Greenford, Toza Greenfordni tozasi. tozasi. Greenfordni tozasi. Bu ko'rgan Simmentalga o'xshatib yuboradi bir deganda. Bu Ho, hali tuzish. o'sadigan Greenford. Ha. Sement akalar, Greenfordni tozasi bor, Simmentallar ham katta bo'lib ketadi. Keyin go'sht jihatdan Simmentaldan yuqori. Masalan, bular 1,5 tonnaga borsa, Simmentallar 1 tonna 100, 1 tonna 200 ga boradi. Bu go'sht olish jihatdan bular ancha yaxshi zot. Bezod aka, buqa zo'r. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasdan zo'r. Buqa zo'r, yaxshi boqibsiz. Zo'r, ko'z Ha, buni yoshligida ko'ruvdim. Bunchalik o'zgardi deb o'ylamaganim, yaxshi, zo'r o'zgaribdi. Ko'z tegmasin. Hamma nasib qilsin, inshaalloh. Qancha deyapsiz endi buqani? Xudo xohlasa, 35 million xayri bor. 35 millionga? Ha, 35 millionga o'tib berasiz. O'tib beramiz, xudo xohlasa. Kelish. Gala buqamiz. Hozir yedi ishini ham bir yo'la ko'rsatamiz. 35 million kam bor deyilyapti. Endi kami sizlardan. Bir so'mdan joy bo'lsa so'rab olaverasizlar. Ammo buqa lekin zo'r ekan. Jonivor. Ko'rgan odamga yoqadigan buqa ekanda. Mana turishini qarang, mashalloh. Bo'ylari nechi buni? Xudo xohlasa, 1.30 плюс минус. 1.30 плюс минус, ha? 1.30 плюс минус. Yelkalari, oyoq qo'llari butun, baquvvat. Mana shu загон da turadi. Umuman arqon ko'rmagan. Xudo xohlasa. Olgan odam olib keling. Yemini beringchi, ertaga nima yeyapti hozir bular? Erta kech kepak, silos. Kepak, ha. Mana shu oxirimiz bor, oxirida tashaladi. Ha, yeyishlarni so'raganlarga. Oy, yarashlar. Yeb deyishsiga muammo yo'q, ishonadi, sinadi joyidan. Akalar, shu maqsad aytdik. Buni kichraytirish maqsad. O'shaning uchun sotilyapti. Bu yerda oldin gibrid angus buqa ham chiqaruvdik. Chiroyli, sifati zo'r edi. Bu angus ham mana shunaqa edi oldin. Bu xuddi shunaqa paytda yetganda sotgandik. Xuddi shunaqa paytda yetsa sotgan. Bular mehnati qilindi, endi buyog'i yemlaydigan insonlarga o'tib ketadi. Inshaalloh, xudo xohlasa, nasib qilsin. Yemlaydigan insonlarga o'tib ketadi. Hurmatli obunachilar, telefon qilaveringlar. Kami sizlardan bir so'mlik joyi bo'lsa, savdolashib, kelishtirib, tushirtirib olaverasizlar. Yeb sog'lik so'raganlarga mana ko'ryapsizlar. Mana bu bo'yinni qarang, akalar. Вообще hali bor, hali yana bor bunga. Boqsangiz olaveradi, o'saveradi. Jonivor. Mana orqalari. Kengligi zo'r ekan. Telefon qilaveringlar. Kami sizlardan bir so'mlik joyi bo'lsa, so'rab olaverasizlar. Quloqda бирка lari bilan turibdi. Bu Qozog'iston emas, российский. Российский Greenford. Hurmatli obunachilar, ko'chaga ham chiqarib ko'rsatib yuboramiz buqani. Mana qaranglar. Ammo lekin tashqarida borib, вообще katta ko'rinar ekan, ichkarida ko'rinmayapti ekan bo'yi. Mana qaranglar. Jonivorlar. Yurishlarini. Sekin yetaling. Sekin yetalang, qara. Hoppa. Mana. Mana maketlari. Arqon ko'rmagan uchun. Qara. Mana. Mana. Hoji. Mana tarafga, Bezod aka, bu tarafga. Mana buqa. Voy, jonivor. Mo, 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 mo. Obunachilar. Navosi zo'r. Jonim navosi. Aloqasi ko'rasizlar. Mashalloh. Toza 100%. Buqalar. Joning sog' bo'lsin.